Eng yaqin ikki dugona qanday bo'ladi? Ularni bo'yi hech qachon bir xil bo'lmaydi. Bittasiniki past, bittasiniki baland bo'ladi. Ularni bir-biridan farqi shundaki, bittasi sho'x bo'ladi, hamma bilan chiqishib ketadi va hamma bilan yuradi. A ikkinchisi bo'lsa hech kim bilan gaplashmaydi, hech kim bilan chiqishmaydi. Odamovi bo'ladi. Va shuning uchun o'sha dugonasini doim rashk qilib yuradi. Lekin ikkalasi ham bir-biriga sodiq bo'ladi. Ular o'g'il bolalar aytmagan so'kishlar bilan bir-birlarini so'kadi. Lekin shuncha narsa bo'lib ketsa ham, ular hech qachon bir-birlaridan arazlamaydilar. Agar bittasi bor bolasiga "Mana o'sha dugonam urdi" desa, uni hech qachon ota-onasi bunga ishonmaydi, chunki u dugonasi o'sha ota-onasini yonida farishta ko'rsatadi o'zini. Ularni o'rtasida hech qachon pul rol o'ynamaydi. Agar kimdir adashib ularni chatini o'qib boradigan bo'lsa, ertasi kuni u ikkala qiz ham qamalib ketadi. Agar mabodo oila a'zolaridan kimdir o'qib boradigan bo'lsa, u qizlarni ikkalasi ham uydan haydalib ketadi. Lekin bir-birlariga juda ham mehribon bo'lishadi, har doim bir-birlarini yonlarida turishadi va nima bo'lganda ham bir-birlarini himoya qilishadi. Hech qachon bir-birlarini tashlab ketishmaydi.